eng yomon ko'rgan nima bilasizmi bog'dan podkastlarda? tog'danmi? Podkastlarda yo'q, bog'dan tog'dan emas. Sizni o'sh podkastda aytgan gapingiz shunday ushlab oladi, bu podkast bu. Intervyu bo'lganda siz mas'uliyatingiz yuqori bo'ladi-da. Tayyorgarlik ko'rasiz. Intervyu deb o'ylab gapiravermasiz-da. Qarang, siz savollaringiz intervyu savollari emas-da. Siz suhbatdosh savollari bilan murojaat qilyapsiz. To'g'ri, to'g'ri. Endi sal erkinroq bo'ling deb murojaat qildim. Hozir intervyu qilganimda siz juda yopilib gapirardingiz, qo'rqdim men. Eng yopadigan narsa, qo'rqitadigan narsa, masalan, uchun senzura emas yoki kimdir nima deb o'ylash emas. Kommentlar mani doimiy ravishda odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Konstani anaqasini o'qish eshitish kerak ekan qo'shig'ini. Qo'shiq bormi mana? Reper. Yana aytaman mana suhbatimiz umuman boshqacha ketishini men oldindan bilib, bunga tayyor bo'lib ochib qo'yaman, yozamiz. Bunga tayyor bo'lib keluvdim. Yo'q, biz nima meni urush janjal qiladi, hamma. Men janjal qilasiz. Hammani qarg'aydi. Qator qarg'aydi. Qarg'aysiz-ku, men qarg'aysiz deb o'ylovdim. Endi men bunga 2016 yil maydon berishga tayyor edim. Odam qarg'ab qo'yganman, haligacha o'zimni aybdor qilaman. Meni ham shu qarg'ishim roli bo'lgan deb, hali ham o'zimni aybdorsizlar. Qarg'ishdan to'xtamayapsiz, baribir. Kimni qarg'ayapman? O'g'irlarni qarg'ayapman. Ayo, men ham haligi to'g'rilarni qarg'ab ketasiz deyotganim yo'q. Sizda ham aqlingiz bor, xushingiz bor. O'g'irlarni, muttahamlarni qarg'ashdan bunga sababchilarni jazoga tortishni so'raysiz deb misol uchun kutuvdim. Misol uchun shuncha biza hozir qancha sxemalar haqida o'zimizcha ya'ni so'rashim shart emas-ku. Bilganimcha aytardim. Bilganimcha gapirdim. Mana doim menga savol beradi-da. Nimaga siz umumiy qilib turib, birortasini nomini atamay aytaverasiz, nomini aytamay aytaverasiz. Sud tizimi bo'lganda aytib o'rardim. Agar sud tizimi, men aytmayapman, meni himoya qiladigan kimdir, demayapman. Sog'lom, mustaqil sud tizimimiz bo'lganda aytib o'rardim. O'zingizni himoya qilishdagi, ya'ni men yoki ularni jazolashdan, yo'q, ularni jazolash haqida ketmayapti. Ertaga meni changga aylantirib yubormasligini tiyib turadigan mustaqil sud tizimi bo'lganda edi, men aytib o'rardim. Ya'ni ular bilan bemalol qaytinga sudlashib mazza qilasiz. Xalq yana ham ko'proq axborot oladi sudlashganingizda. Patentingiz ham ko'payadi. Yo'q, u haqda emas. Qarang, o'zi butun dunyoda monopolistlar bilan sudlashish oddiy fuqarolarni yoki konkurentlarni monopolistlar bilan sudlashishi jamiyatga juda haddan tashqari katta foyda beradigan narsa-da. Ya'ni siz qaytanga o'sha monopolistlar jig'iga tegasiz. Ularni maydonga chaqirasiz. Shu jamiyatga bermoqchi bo'lgan effektingiz, foydangiz karrasiga ko'proq bo'lsa sudlashsiz. Agar men sudlasam, mingta post yozganingizdan ko'ra bir marta sudlashsiz. Aytaylik, Uzavtoprom bilan men yoki O'zbekiston havo yo'llari bilan ular meni sudga bersa, ular bilan sudlashsam va bizda erkin sud bo'lganda edi, qaytanga meni qilayotgan ishim karrasiga foydaliroq bo'lgan bo'lardi. Jamiyat uchun ham, davlat uchun ham-da. Xo'p. Shu savolni berganda shu javobni bergan bo'lardim. Ya'ni kim muttahamlar ular degan deb savol bersangiz, ularda nima qilish kerak degan bo'lsangiz, men hozir bilmayman endi. Prokuratura bugun ish qo'zg'atib, gaz ishi degan ish ochib turib, aytaylik, bir 5 ta hamma yuzi tanish bo'lgan chiroyli 5 ta sobiq amaldorlarni qamab qo'yadi deb kutmayman. Lekin agar hammasi yaxshi-ku? Bu ham yaxshi, lekin bu ham uzoq effekt bermaydi-da, chunki tizim vaqtinchalik. Keyingi beshtalikkachada bu. Keyingi beshtalik ajdarhoga aylangunchada. Agar tiyib turadigan bozor bo'lmasa, sud bo'lmasa-da. Qani endi men misol uchun imkoniyat bo'lsa, o'sha beshtani nomini men aytsam, ular meni sudga bersa, sudga bersa, men biz sudlasak, siz meni himoya qilsangiz, yonimda bo'lsangiz, yoki guvoh o'rniga o'tsangiz. Guvoh, guvohman lekin hozir. Aytganingizda men guvoh. Sud yo'qda, siz guvohsiz bilaman, lekin sud yo'qda. Men ishtirokchi bo'lib ketardim. To'g'ri, anaqa bir rivoyat bor-ku, bittasi ko'chada yotsa, rosa pashshalar, endi chivinlar deylik, pashsha chivin bu ham bitta tema-ku, qonun so'rayotgan bo'ladi-da. Keyin keladi-da, yordam qiling bechoraga deydi-da, hamma haligi chivinlarni haydaydi. Haydasa hali yotgan odam aytadi, bekor qilding deydi. Nimaga aytsa hozir bular deydi qonga to'ygan edi deydi. Hozir yangilari keladi, ular to'yguncha men yana qiynalaman deydi. O'sha keyingi beshtalik chiqqungacha deganingizga esimga tushib ketdi. Lekin mana jazo bo'lish kerak. Bu real nima? Spartakda ham, romanda ham yozgan bilsangiz, qullarda nimaga qochib qochishadi-yu, eng og'ir jazolardan bo'lgan. Eng yomoni o'sha qochda osilib turgan qullarni borib turib ustida qarg'alarni haydash bo'lganda. Yomon jazo bo'lgan. Chunki yangi qarg'a kelib turib ko'zini yo'qishni boshlaganda,
Yani o'lish jarayoni bab o'lgan ular. Uzoqroq, uzoqroq va azobliroq bo'lganda. Barcha jazo bo'lish kerak lekin. Jazo bo'lish kerak. Bu ommaviy jazo bo'lish kerak. Yo'q, ommaviy emas, namoyish qaroni jazo bo'lish kerak. Uzr, ommaviy deganda hammani oldida yashirmasdan ochiq ochiq aybdorlarning nomi aniq aytilib, oshkora. Oshkora deylik, ommaviy emas. Oshkora da, chunki ular bir-birini qo'llaydigan narsalarda siz boya aytdik-ku, ma'muriy choralar kerak, ha. Bozor choralari kerak, ha. I huquqiy masalalar ham bilish kerak. So'ramadingiz deysiz. Hukumatga nima tavsiyalar desam, aytishingiz kerak edi. Huquqiy masala, ya'ni qamash masalasi, hukumat qamash bilan shug'ullanmaydi. Endi hukumat degan bizda yo'q. Umuman shu mutasaddilarga deb tushunavering. Endi hukumatga deganda aynan bosh vazir Abdulla Arifovga deb tushunmaydi. Siz endi hukumat rahbari sifatida. Mayli, rahmat Otabek aka. Hali yana suhbatlasharmiz.